Hammaga assalomu alaykum. Junaydullo Uz kanal obunachilari, mana bugun kun sanasiga 10-yanvar 2026-yil yilni bosh Xudo xolisi boshlandi. Mana hammaga kelgan yangi yil omadli kelgan bo'lishini tilaymiz. Hurmatli obunachilar, biz semental buzoqlarni qanday boqiladi deganlarga obunachilar mana shunaqa qilib mana enasini tagida yuribdi. Mana semental sigirlar mana bu qo'shilgan hammasi. Mana buqacha bular sotilmaydi. Prosta qanday boqish ratsionlarini o'rgatish uchun video syomka qilyapmiz. Mana shu sigir bolasi ikkinchi qoringa tuqqan. Novoschi. 2 oylikcha bo'lib qoldi. Mana gibrid sigir. Uni bolasi mana g'onagan. Chichqon teri. Sementalga smeshinni ko'rdim. Mana shu gibrid sigir ham semental buqaga qo'yilgan, 1 tonnalik buqa sotilgan buqaga qo'yilgan. Shu bolasi shu tushdi mana. Mana g'onajincha enasi yo'q. Yetim bo'za bu. Mana shular ham yetim bo'za qilib qo'shilgan. Mana g'onajin ham yetim bo'za. Mana semental buqa ham. Mana qorovlar ham. Mana shular ham qo'shilgan yoshligida. Mana shular hozir rost mana olayam semental buqa ham 1 yoshga rost mana to'ldi dekabr oyi. Mana shular. Mana ular g'onajinlar o'zimizni qirg'izlar. Qirg'iz shvedlar, qirg'izdan o'tgan o'zovlar bular hammasi kelajakda Xudo xolisi sigir qilish uchun maqsadda olingan. Bular mana shunaqa qilib enasini tagida emib yuradi. Nima uchun semental buzoq qimmat? Semental buzoq mana shunaqa qilib tagida enasini tagida emib yursa, tez katta bo'ladi. Sizlarga ko'rsataman, mana shu yerda bitta buzoqcha bor. O'shim shikab bo'lib ketgan jonivor mana. Mana shu buzoqcha hozir avgust oxirida kelgan mana shu. Sentyabr, oktyabr, noyabr, dekabr. 4 oylik. 4 oylik bo'lib o'tibdi mana. Shu buqacha mana shu sigirni yemadi mana. Bitta sigirni o'zi yemadi mana shu. Semental sigirni bitta o'zi yemadi. Mana bu ola. Mana ko'ringlar, bekardan-bekarga buzoq bunaqa katta bo'lmaydi-da. Ko'pchilik qimmat 30 millionga deydi. Mana shu buqachalar hozir 30 million so'm bo'lyapti YouTube'da mana. 4 oylik buqacha. Qimmatligini sababi akalar, bular qimmat boqiladi. Yosh buzoq bir kunda qilinadigan rasxoti mana shu sigir 12 litr suti bor. O'lchangan 12 litr sutni o'zi emadi. Endi 12 litr sut 7000 so'mdan sotganingizda hisoblaylik. 70000 so'm 10 litri. 2 litri 14000 so'm. 84000, 85000 so'mlik sutni mana shu buzoq bitta o'zi emadi bir kunda. Bir kunlik yemadigan suti mana. 12 litr sutni o'zi kuruyli sutga ichib yuradi. Mana buqacha ko'ryapsizlarmi? Mana haqiqiy original buqacha. Hozir 30 million so'm desangiz, YouTube'ga qo'yib 30 million so'mda qo'yilsa mana shu buqani 30 million so'mga qimmat deydi. Endi buni ichgan sutini hisoblansa, olingan pulini hisoblansa, o'zi yetib borgan 25 million so'mga bu buqa. Mana shu yangi tug'ilganda, mana shu original buqa. Tumshuqlari ham mana oppoq oq keldi. 18 million so'mga olingan. Kelganda bir haftalik bo'zakchi bo'lgan mana shu. Mana ko'ringlar, bu babaqalarini haqiqiy zotga tushadigan buqacha bu. Yemayapti. Hozir men yerda bir oldin chiqarilgan 4 ta buzoqcha bor edi. U buzoqchalar sotilib ketdi. 5 oylik buzoqchalar 31 million so'mdan bir joyga o'zimizga sotildi Qorako'lga. Mana shu holatda boqilgan ular, mana shu sigirlar boqqan edi. Xuddi mana shu sigir emizgan mana shu ikkitasi 4 ta buzoq undan keyin kelib qo'shilgan bo'za bu. Mana ko'ringlar akalar. Buni akalari 31 million so'mdan bir joyga 4 ta sotildi. Kim eslagan bo'lsa qo'yilgan video. Buzoqni haqiqiy original mana shunaqa bo'ladi ekan mana. Mana bag'baqa, kalla. Mana bag'baqani ko'ringlar. Janovorni. Bu sigir bozordan olingan bu sigir. Toza original semental sigir emas lekin bu. Bu chachishgan rog'i bu. 50% chachishgan semental bo'lib.
Mana original toza semental sigir mana. Mana shu o'zini bolasi radnoy. Ko'ylek yaqinlashib qoldi mana shu o'zini. Ko'pchilik aytadi, ko'zi kiprigi oq bo'ladi. Akalar, mana so'z isboti bilan qaranglar-da Xudoning qudratini. Enasini ham mana o'ng ko'zida achkisi bor ekan mana, tey tarafida. Endi qaranglar, bolani ham o'ng ko'zi achki mana. O'ng ko'zida achkisi bor, chap ko'zi oppoq mana. Allohning qudratida bu. Bu odamning qo'lidan hech narsa kelmaydi. Allohning qudrati mana. Mana o'najin ham original achkilik. Mana ko'ringlar, achkilik o'najin. O'tkazgan vaqtingizga rozi bo'libsizlar. Mana shunaqa foydali videolarni chiqarishda davom etamiz. Bo'za-o'sani sutini o'lchab, birinchi o'rinda keyin molni tagiga qo'shinglar. Sizlarga maslahat. Yangi kelgan bo'zoni nafsi och bo'ladi. 10 ta sutni ham 12 litr sutni ham emib qo'yaveradi. Kelgandan keyin bir dona soskasini birinchi bir donadan soskasini qo'yib berasizlar. Keyin ikkita qilasizlar. Ikkitani sog'ib olasizlar. Bir oydan keyin ikkitasini qo'yib berasizlar. Rost mana 40 chiqib bo'lgandan keyin 3 ta soskaga o'tkazsanglar bo'laveradi. Nimagaki yangi tug'ilgan buzi ichib ketgandan keyin oshqozonida o'zolani oshqozoni ishlamaydi. Yangiligida shirdonini o'zi ishlaydi. Oshqozon ishlamaganning hisobiga qatiq bo'lib uvib qolib, semental buzo 100% ichib ketardan o'ladi. Ehtiyot bo'lasizlar. Telefon nomerlarimizni yoddan ketib o'tib ketamiz. Kim qo'shadigan bo'lsa, mollarini tuyog'i kesiladigan bo'lsa, shox kuydiriladigan bo'lsa, xizmatlarimiz bor. Kelishilgan holatda mollarni tuyog'ini kesib, ukorlarni qilib, shoxlarini kuydirib berish xizmatlarimiz bor. Mana haqiqiy originallar mana.